Do'stlar, aziz Xalqsevar YouTube kanali obunachilari, bugun o'zimizni Toprakqal'amizning Pitnek shahrimizda shuni joylashgan Alisher baliqxonasi desangiz ham buni ko'pchilik biladi do'stlar. Bu o'zimizning shu Obodda joylashgan desak ham bo'ladi. Bu tarafdan kelsangizlar Drujbadan kelasizlar. O'ng tomondan kelsangizlar Shakar zavod Qazaras tarafdan kelasizlar. Do'stlar, hozir buning sizlarga chiroylatib, nera joylashgan yerini bir ko'rsatib o'taman. Ham nechik baliq sotiladiganini o'zingiz ko'rasizlar. Bu yerda lakka deysizlarmi, sazan deysizlarmi, xohlagan baliqdan topiladi do'stlar. Ham miyda baliq sotilmaydi bu yerda. Katta-katta chiroyli baliq sotiladi. Hozir o'zingiz ko'rasizlar, ham atmosferasini ko'rasizlar. O'tirish, topchanlar, nechik sharoitlari bor, nechik muomalalari bor bu yerdagi nelaring. Misol uchun shu yerdagi ofisant bolalarim hammasini sizlarga batafsil o'zim sizlarga tushuntirib ko'rsatib o'taman. Esa yuringlar qarang. Aziz do'stlar, hozir yana sizlarga ko'rsatib o'taman. Buni sharoitini qarang, yana daraxtlarga qarang, bu tabiatga qarang. Chiroyli gana bu havosi shuningdan bir toza odam bir tezatib nafas olasanman bu yerga kelsang. Do'stlar, bir misol uchun azonda kelasiz, 8dan kechki nechacha xohlasangiz shu 10-12gacha ish qilib o'sha yerda sizga xizmat etadilar do'stlar. Yana mashinalaringizni o'sha yerga qo'yib, bemalol kelib, shunda yeb ichib, oilangiz bilan bemalol dam olsangizlar bo'ladi shu yerda. Ham uning qimmat emas. Salat, palat, non, pon hammasi bor shu yerda. Hozir sizlarga topshiriqlar ko'rsataman. Do'stlar, bundan bu yo'l Ismoil Eshondan chiqadigan yo'l bu Shakarzavodning tarafi, demir yo'l bor bu yoqda. Demir yo'ldan to'g'ri qiblaga qarab o'tsangiz, o'ngga aylansangiz Shakarzavodning arqa tarafidan chiqasiz. Bu yoq taraf. Ya bu narsani ko'rsataman. Yana topshiriqlarni ko'rdingizmi? Odamlar endi hozir kelib boshlaydi. Yana bu sharoitlarni qarang. Kitayskiy shiplar o'xshaydi. O'tirsa qarang joyini. Do'stlarimiz, assalomu alaykum. Do'stlarimiz jam olib o'tirishgan. Chiroyli. Pantarlar ham yoqib beradilar, ajoyib bo'lib, kechda shunday chiroyli bo'lib turadigan bu hozir uchirib ketdilar. Shu yerda svetlari yonib, dim chiroyli bo'ladi. O'tirish sharoitlarini ko'rdingizmi yana? O'tirish sharoitlarini ko'rdingizmi? Chiroyligini yana juda xizmat etib, svet, pvet hamma narsa bor shu yerda yonadi. Bu yerda suv, hammasi keladi yana. Yana. Ko'rdingizmi? Yana. Ko'rdingizmi? Shuni narsa bu havoni sizlarga o'tirgan odamlar shunday chiqarib beradigan bu. Klientlarga hamma yaqinmi? Azdaga bir vayda bering. Yana ketamiz, yana ketamiz. Keling. Bu olmalarga qarang bu, bu olmalarga qarang. Uyning o'zi bahasi 5 dan buni. Haftalarni ko'rdingizmi? Chiroyligini. Yana shu yerda misol uchun shu yerda bemalol 10 kishi sig'adi. Do'stlaringiz bilan kelasizlar, ya sinfdoshlaringiz bilan kelsangiz ham bo'ladi, oilaviy kelib o'tirsangiz ham bo'ladi. Ko'ra. Mana. Bir topchan bor. Bir topchan bor yana. Ko'rganlaringizni. 5 tevarak butun topchan. Ichki tomonlarini aytadigan bo'lsak, endi hozir ichki tomondan bir ko'rsatib o'tamiz. Keling. Bundan kelsa bo'ladimi? Evet. Yan başdan kelamiz. Mana qarang, mana ko'rganlaringizdan bir topchan, ikki topchan. Do'stlar, ko'rdingizlarmi? Buni sharoitini qarang. Shuni bir nima bo'lsam ekan, shuni xalqimiz shuni bir chiroyli bo'lib, oilasi bilan, do'stlari bilan o'tirsin deb shu yerlar shunday sharoitlar yaratib qo'yibdilar. Bu yerga kelsangiz bir nima bo'lsa, bir kayfiyatingiz ochiladi, ishtahangiz ochiladi. 1 kilo baliq yeyman desangiz 2 kilo baliq yeyverasiz bu yerda. Mana shunday. Keling, ibelar ham ko'rsataman. Assalomu alaykum. Bu yerga qarang, yana divan kreslolar kojinli, yana. Yana bir de ventilyator deysizmi, hammasi sharoiti bor. Yana. Demak qismlarni tushib chiqamiz. Past qismlarim bor ekan yana. Bu yerdan tushamizmi? Yo'q, yo'q. Tepaga chiqaramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Buni sharoit men to'g'risi kamdan kam ko'rdim desam bo'ladi. Svetlarni yoqamiz, qaltirash ketdi. Yine televizor deysizmi, hammasi konditsioner deysizmi, katta konditsionerlar o'ynab bu. Ustallar raqam bu. Yine o'zim shishali, chiroyli. Yine ko'rsadan bitin devor. O'tiraverasiz shunda 3 odam, 3 odamdan o'tiraverasiz bu yerda. Bu yerda xonalar bor ekan, ha? Bu xonaga qarang. Yine. Xolos, yana bir kollektiv bo'lib idora tashkilotlari kelib bemalol obedlanib, yeyishda kelib o'tirib, do'lanib, yangidan tashnalar bo'ladi, o'tiradi, tashkil olsa bemalol so'sa bo'ladi bu yerda. Boshqa xonalarni ham ko'ramiz hozir. Yine. Ko'rdingizmi? Bu yerda yana momada bir 20 odam bilan bemalol o'tirib so'sangiz ham bo'ladi, 20 odam sinfdosh, do'st birodarlar bilan kelib o'tirsangiz ham bo'ladi bu yerda. Atmosfera deysizmi, tozaligi deysizmi, ina bu remont nelar deysizmi, a'lo. Baho yo'q. Haqiqatdan. Oyoq tepi xoli ina. Qalinligi 2 sm. Hozir dallarni ko'ramiz. Yana bu balkon. Ha. Ha? Balkon. Açılamıyor. Personel veremez. Hem benim dostlar görelim şu balkonu. Yeah. Yine bu şu çıkıp şu o'ng tarafdan ham tushirib açık qo'yib toza havoda o'tiraveradi. Aziz do'stlar, sizlar birinchi etaj, ikkinchi etaj tushirdik. Qo'limizdan kelgancha kuzatdik. Buni pastda podval qismi bor. Endi pastda hozir shunday bir tashkilot bo'lib turganlar do'stlar bir-birlari bilan shular xalaqit bermay holatda berib tushiramiz. Bu yerning pastda atmosferasi ko'rinishi zo'r. Bu yoq tarafga yushatamiz endi. Yana yana kuxnyani sharoitini qarang, tozaligini qarang, ozodaligini. Yana shu yerda kiyimlarimiz ishlayaptilar yana. Shu yerda hamma narsa yana yuvib, tozalanib turibdi. Bu nima bu? Dumlamami bu? Ha? Bor, dumlama bu. Dumlama, ha? Yana. Zakaslar pishaveradidan bu 1 soatda yana. Yana. Yana bir kuxnyaning sharoiti yana. Yana ajoyib. Yana. Kaldıraç yukarıdan yurtdi. Ha, yana. Aziz obunachilar, yana hozir eshik tomonni kuzatdik, endi tashqariga chiqdik. 50 tarafi bu. 50 tarafini yuqorini ko'rdingizmi? Yuqori qismini. Yuqoridan o'tirsa bo'ladi, bemalol. Bu yon tarafga qarab, uzun bog'ga qarab o'tirsangiz bo'ladi, Drujbaga qarab o'tirsangiz ham bo'laveradi. Uyingizni sog'insangiz tepadan ham ko'raverasiz. Bu yerda bog'ni ko'rdingizmi? Ana bog' ham ko'rdingizlar. Tabiatga qarang bu. Yine tabiat. Yine bir ko'rib bo'ladi. Yakayga chiqaman. Uzaktan mı? Ne bu xonaya qarang. Tushirib. Yine ko'rdingizmi do'stlar? Bu yer yine bular kabinka bular. Yine şimdi bo'lak-bo'lak o'tiraveradilar. Yani perdalarni yuborib, yine bir de o'tirsangiz ham bo'ladi. Biz yaqinda uyda o'tirib o'zimiz baliq yeb ketdik uyda. Bu yerda o'tirsangiz ham bo'ladi. Aynan ochiq, salqingina. Yaxshimisiz? Juda bir topshon bor. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamang, xalq xizmatida. Charchash yo'q. Bizda xalq xizmatida charchammiz. Молодец. Xalq xizmatida charchash yo'q bizda xolos. Yana kelib daryo baliqlari, ko'l baliqni ko'raverasiz. Esa bir baliqlarni ko'raylik. Gel, gel. Sizning ruxsatingiz bilan. Keling, keling, keling do'stlar. Keling, xizmatdan qachon? Ina, sen so'raydi. Mana. Ina, biraz ajoyib chara baliq. Mana qarang, ey, ina. Diri. Ina, ko'taring. Mana qarang. 5-6 kilo chiqadi mana har birisi. Ina. Ina Mansur aka. Ajoyib baliqlar sara. Ina Mansur aka. Kattaligini qarang, ina. Ina. Baba, zalalik, ina. Tushaver. Yetchak bu. Yetchak, siz yeyacak shuni. Mana qarang, xudo xohlasa. Ina ko'rdingizmi buni? Baliqlar sara. Ina. Tozalash uslubi, tozalik, chapqilash hamma uslubini ina misol uchun rioya ko'rasiz hammasini. Qani? Ina bura ina dirilikcha, ina to'g'ri sharoit. Deda, o'rgangan yer jarayoni qarang. Ozodaligini qarang, ina bu. Ina aka. Yer, oyoq yerdan yerlarga qarang. Ina. Ina. Qarasa tez arada ina. Ina ajoyib. Bu yoniga Mansur aka. Tez arada bir sharoitga keltirma, endi xalqning talabi, zamonning talabi shu. Savob. Savob dedi mana ina. Savob Bizda jo'g'da ba'zi sharoitlarni ina xudo qarasa Bir şegirdimiz bir haftaga keladi xudo xohlasa uzoq yana. Kavob sharoitini hamma narsasini tayyor etdik yana. Bu setcha kavob yegan odam biladi, yegan odam bo'lsa, yana kelib yesangiz ham bo'ladi. Bu setcha nozir kavobi qovurilganiga qaraganda mazasi boshqacha. Ana salom. Qovurilganki boshqacha bo'ladi. Buni ham yeb ko'rsangiz ham bo'ladi. Buni Mansur aka. Uning asosiy ustosining tayyorlab turgan preparatlar ila. Asosiy shu preparatasidan buni sirri. Buni yeyish kim yetmaydi bu vajhi. Satan hammada bir choradi. Yana shu narsa shu. Yana. Hozir hovuzdagi baliqlarni ko'ramiz. Yana bu tandir. Bir aylanib endi bir vaqtingizda tandir deganda buni qo'y solish niyatimiz bor tez. Qo'y. Yana tabiiy o'zimiz o'zbek tandir bu. Darvish parvish emas, loydan sanalgan. Qalinligini qarang mana. Qalinligi 40 santim mana. Ko'rib turibsiz. Ichine qaratin. Buna to'g'ri qo'yib berishinglar niyamiz bor, niyatimiz. Tez xudo xohlasa. Qo'yi yoki erchalar bilan aytaman ular? Ercha Ya, vodidagilar. To'g'ri asossi ichine. 40 mont yapib turib, 40 mont bosasiz tamom. Keyin ham bilan qo'yib qo'yasizmi? So'rag'asdan bir cho'mich deyaveriladi. Ishing adasi. Jayqi shamolardan qo'shib aytaverasiz. Qarab. Hey, buni yeb yosharib ketaverasiz bunda. Siyasa javob beradigan narsalar bo'ladi, bitti. Baliq yuviladi, o'rab kavob etiladi, ina. Ina o'rtaqyapti bu yerda ina. Keling, qani baliqlarni ko'ramizmi? Yuring, baliqlarni ko'ramiz aka. Yuring, qani. Молодец. Yuring. Ish bu yerdan keladi, gel. Shundoq ishini sharoitlar bo'lsa, odam kelaveradi oilasi bilan. Hamma yer toza, ozodachilik. Bismillahirrohmanirrohim. Qani. Men tozalayolmaysan. Mana qarang, bu yerda shunda tozalanadi. Bu misol odamning minni qaranda bir beli bilan dang yerga, oyoqda emas ina. Misol pokizachilik. Bir endi tilla pullo qo'yib ko'rmaysan. Ina bu yerda chap qilasiz. Ina bu yerda endi tarazisi bor ina misol. Ava. Ina turishi. Bolga qarang. Ina. Ustini tushirgan mana. Men sizlarga beragan. Shugina bu narsani. Qani navadi bu? Laq tamom, navadi bu. Canavarcan, mana sana borib deymiz biz ham buni ko'pchilik maypash deydi buni. Oh, durum. Men sizlarga tanib beraman sizga. Asta ko'tarasiz, mana men sizlarga. Xona baliq. 2 kilo chiqadi. Ha? 2 kilo. 8 kilo keladi bu. Jo'y bes. Ina men sizlarga. Ina baliq. Men sizlarga tortaman, yana bir beraman. Mana qarang, semizgina. Men sizlarga ina hozir. Hozir, canavar, qachchako. Qachcha endi. Hozir, alaylik, aytaylik. Sizdan aytaylik. Mana qarang, bu do'stlar yana aytib o'taman. Alisherga sazoni bering. Alisher baliqxonasi desangizda ko'pchilik biladi. Ho. Bir tili chiq bir til. Bir tili qarang buni. Ha, to'lanib kelgan bir tilman dedi-ku, shu. Mana qarang. Shuni yegandan keyin dog' aytaveradi. Dog' laqqa dog' dayana. Mana. Mana o'rtoqlar. Ko'ring. Yana men sizlarga. Mana ustidan ham gap tushirsin. Gel. Gel. Geling. O'rtoq operator. Ina. Ina, чистай nari ben sizlarga. Bu sazan. Ko'ring aka, o'zingiz ana. Mana qarang, bu rost joy sazonlar ekan bu. Eshitasiz, bir sazon aling aka yerisindan. Mana qarang. Ina sazon yaningizda ina. 5 kilo keladi shu sazon. Tabiiy durg'oya jisbedadan. Ina, masalan, ko'taring. Mana qarang, mana qarang. Ina 5 kilo keladi. Oh, mashalloh. 5 kilo keladi. Ina. Nasir aka. Ana, ko'taring, balaverasiz xudo xolasa. Do'stlar, bu yerda kattalar kam topiladi. Bu yerda her xil baliq aylanadi bu yerda. U bir xil baliq emas. Laqqani atini ko'rsatamiz. Ha, bormi? Laqqa sazon orasida durmaydi men sizlarga. Atini turishiga. Bo'ldi. Laqqa yuring, keling. Shunday ko'rsataman sizlarga. Keling, keling. Salomat o'rtasiz. Gel. Gel. Ina bu bog'i ham bu yerda. Haqiqiy kavobxonaga kirish yo'l bu yerda. Ya, sharoitini qarang. Keling. Bismillahirrohmanirrohim. Mana qarang, hozir do'stlar. Loy ustida ko'rib laqqa degan narsa bu loy ekan. Arxon emas qo'yyapti. Shuning uchun buni особенный suvda qo'yib turamiz. Loy ustida. Xo'p. Bo'ldi. Bizda yana sel ham ukamizga yotir yana. Shu baliq qoradan nasi shu, piri shu. Qalaysan? Salomlashib qarang. Xalq bilan. Oydinmisan? Omon keldingmi? Молодец. Bo'ldi, pauzani qilib hozir. Ina laqqa do'stlar, laqqaga qarang. Ah, jonivor, ina laqqa. Necha kilo chiqadi? 8 kilo chiqadimi? Chiqadi. Chiqadi ina 8 kilo. Bu laqqadan o'sha topiladi, постоянно. Ina laqqa. Ko'rdingizmi? Ina men sizlarga aytib bering. Bu sazanmi bu? Sazan, aytib bering, niyasini tashlab bering. Bor, ina men sizlarga. Ina. Ina men sizlarga. Ina. Hey, janovar. Her qachon bu hozir 10 litr yog'dan chimmadim ben. Bu hozir emas-ku. Doğru gapingiz. Yani 1 litr yog' solib qaynatadilar-ku. Chimishi kerak, yaqinroq qilib. Chim soladi bu men sizlarga ina. Bu holatda ham 10 litr yog'ga chimsa maza bo'ladi ina. Hem bunun içinde hem laqqa, yo'stili, ilon baliq, sudak, hech bir baliq tushib turibdi bu yoqqa. Ina bu ina men sizlarga yapayman. Ina hozir bizlar nima ko'rib beradilar buni do'stlar. Yarısı laqqa ina. Ina, ko'rdingizmi? Buni berib beramiz, laqqa beramiz aka. Bo'ldi, hamsuzroq So'lli deymiz. So'lli. Engatida so'lli. Vo. Ina. Shuni bosing. Ina mana men sizlarga. Go'sha qarang, molning go'shini olib ketgan jonivor ina. Ina. Yangi sazon bu, yangi sazon bu. Ina, ina. To'g'rimi? Yangi sazon bu. Ina bu suvdan beri, ina. Gördüğünüzde ben sizlarga men ishim. Ha. Ina bu kon tuzimdan beriladi mana aka. Oppoq tabiiy tuzdan. Ina. Ina men sizlarga. Kelib ko'ramiz buni. Ina. Yana bir beriladi. Молодец. Tabiiy oq tuz boshqachadan. Ina men sizlarga yana beriladi bor. Ina, laqqa berib turibmiz. So'raymiz bizga klientdan. Sho'rtarak. Sho'rroq bo'lasiz. Ina. Baliq shu soat 12 birlarda turg'izib choy ichirsa oladi. Canım, serlichada. Ina. Молодец. Ana bo'ldi, men sizlarga shuni ham berdik. Ina, zo'r, ajoyib. Suv lekin senini aytib, mazaga suv qo'shmasa mazar bo'lmaydi. Suv bor bu yerda. Suv bor, kir suvi. Aytib bo'lmaydi. Jana keyfim ketdi. Qozon. Kelam. Be, qachon bo'ladi? Ber sazon bor. Shuni amarasini shuni. Tashang ichida sazon boqa ber. Asosda yuravergan kitablar. Bolam 2 kishi. Yetarli bo'ldi. Chalinadi hozir ishida birini boradi-da. Yana bir laqqa bor. Yana bir borib tutdilar. Yana bir. Yana bir kichkina laqqa bor edi ichida. Ey, yo'q. Cheymi? Yo'q. Kichkina laqqani yo'q, sazon bor lekin, laqqa yo'q. İçini tashlab taymayman. Maza bor kichkina. Kichkina sazon yavoy. Ha? Yavoy sazon. Bo'lami shu bilan? İchasizlar. Bizda 5 mi 6 mi? 6, 7 yettisizlar. 7. 8. Başka yok. 5 kilo bor. 7. Do'stlar, bu yangi laqqa bu. Mana yani zakaz etib qo'rtirdik. Xudo xolasi o'tirish nelari zo'r. Şöyle kelaverasizlar, şöyle tavsiya etaman. Bemalol kelib laqqani, sazonmi bemalol yeyishingiz mumkin. Oq baliqmi, piyostrimi, sudakmi, sevgi hammasi topiladi bu yerda, har xil baliq. Hem 5 mata qo'rib etganlardi. Uni kutib o'tirmaysiz.